Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, подписка ni bosinglar. Подписка bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Moskva va Moskva oblasti va Sankt-Peterburgdagi hamyurtlarimizga 10 yillik ish stajiga ega ishonchli dokument xizmatlarini taklif etamiz. Registratsiya, uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, справка lar, проверка bazalar xizmatlari mavjud. Muhim eslatma: Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar zudlik bilan ushbu xizmatdan foydalaning. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Diqqat! Ayni vaqtda Rossiya Federatsiyasida ishlayotgan barcha migrantlar va yaqinda Rossiya Federatsiyasidan ishlab, o'z vataniga qaytgan barcha migrantlar uchun tezkor noxush xabar. Amina ilovasini ishlatmagan 139 mingdan ortiq migrant ro'yxatdan chiqarildi. Moskvada Ichki ishlar vazirligi 139 mingdan ortiq chet el fuqarosini migratsiya hisobidan chiqardi. Sabab Amina ilovasida geolokatsiya, ya'ni joylashuv ma'lumotlarining yo'qligi. 2025-yil 1-sentyabrdan boshlab Moskva va Moskva viloyatidagi O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Armaniston, Qozog'iston, Gruziya, Ozarbayjon, Moldova va Ukraina fuqarolari Amina mobil ilovasini o'rnatishi shart. Migrantlar har kuni ilovaga kirib turishi, telefonida geolokatsiyani yoqib qo'yishi va push bildirishnomalarini faollashtirishi kerak. Ichki ishlar vazirligi shu orqali migrantning qayerda ekanligini kuzatadi. Ichki ishlar vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, loyiha boshlangandan beri 139 236 kishi geolokatsiya ma'lumotlari yo'qligi sababli migratsiya ro'yxatidan chiqarilgan. Agar ilova 3 ish kuni davomida telefonning joylashuvini ko'rsatmasa, migrant avtomatik tarzda ro'yxatdan chiqariladi. Keyin uning ma'lumotlari nazorat ostidagi shaxslar reyestriga kiritiladi, deyiladi xabarda. Musofir yurtda ishlab yurgan barcha aka-uka, opa-singillarimizni Alloh o'z panohida asrasin. Videoga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Rossiyadagi eng so'nggi yangiliklarni birinchilardan bo'lib bizning kanalimiz orqali doimiy ravishda kuzatib borishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.